Oh, oh, men ham turib oldim. Xullas, bolalar, obunachilar, sizlar bilan men Peter, bolalar. Xullas, bolalar, hammalaringlarga salom. Mening ismim Peter. Hammalaringlar bilan ko'rishgandan xursandman. Ertalab tongdan, sahardan. Iya, mana eshik. Ya, kecha bu yer teshilib qoluvdi-ku. Tuzatib qo'yamiz keyinroq. Ertalabdan bet qo'lni yuvib, oshxonaga kirib ovqatlanamiz. Qani bo'lmasam, go. Video ko'rishdan avval menga like bosib, obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda mening qo'g'irchog'im haykal. Deb hazillashmayman, bolalar, to'g'risi gap. Bu timsoh boqaman uyda. Lekin taqiqlashadi davlat tomonidan, lekin men boqaman. Men ruxsatini olganman, bolalar, to'g'risi gap. Nondan ikkitagina yeymiz. Suv ertalabdan qo'limda, bilmayman nimaga. Bismillahirrohmanirrohim deb. Oh, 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 oh. Nondan ham bitta yeymiz. Oh, qornim to'yib qoldi, shart emas. Keyingisi suvdan ichib olamiz, tomoqni quritib ketdi. Xullas, bu idishlarni ichkariga qo'yib qo'yamiz yig'sizga. Endi esa buni bu yerga, buni bu yerga, buni bu yerga. Ertalabdan nonushta ham qilib oldik. Mana bunga ovqat kerak emas. Bu chunki sizlarga bitta narsani aytish esdan chiqib qolibdi. Men Peterman, o'rgimchak odam hamman. Nega men buni aytmadim oldinroq? Chunki u yashirincha gap. O'rtoqlar, hech kimga aytib qo'ymanglar sizlar ham. Men Spider-Manman, ko'rsataman hozir bolalar. Mana bu yerda qurollarim, mana bu yerda sumkam. Bularni olib men ishga ketishim kerak. Buni doktordan olganman. Doktor yasab bergan qo'shimcha qo'llar. Telefonda xabar kelibdimi? Ko'ramiz. Yo, bolalar, ko'rib turibsizlar. Men ham shokdaman. Va endi nima bo'ladi? Deb hazillasham hali ko'rmadim-ku. Ko'ramiz. Yo, hammaga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Steve, bolalar. Men hamma kutgan yosh jurnalistman. Shahrimizda hozir 20-may soat 12:00, 12:00 aytilib o'tilmoqda. 2024-yil hozir. Bolalar, ya bitta yomon xabar bor. 31-may kuni zombilar qo'shini kelishar ekan. Shuning uchun hamma yashirinib yoki bu shahardan chiqib ketsin. Hammaga xayr. Yangiliklar Studio Uz. Bolalar, mana ko'rib oldik yangilikni. 31-kuni zombilar qo'shini bostirib keladi, nima? Men undan qo'rqmayman, bolalar, вообще qo'rqmayman. Xullas, men maktabga borishim kerak. Yaxshi o'tir, brachka. Pastda mashinam bor, mana kalitsiz. Ha. Kalitini o'zim sindirib qo'yganman. Avtomatik basharaga ochadi, keyin zavod qilishlari ham boshqacha-da u mashinani, to'g'ri. Yo, mana quti nima? Kimdir tashlab ketibdi-da. Ha. Nima ekan, qani? Hozir o'tsa bu лох, hozir biz yugurib boramiz. Tezroq qochsa-ku. Yo, kimnidir qutisi bo'lsa kerak. Ochaman, menga nima birovni qutisi. Mana mashinani ko'rib turganingizda hozir chiqamiz. Mana zavod mashinani ko'rdingizmi? Yo'q, bolalar, u chiqib o'chmadi-ku. Mayli, qaytishi bor-ku, mayli. Hozir qaytadi. Qaytganda bular gaplashamiz. Qani, bo'lmasam ketdi. O'rtoqlar, hozir minib ko'rsatib beraman. Ko'rasizlar. Eslab ochiq bo'lsam, mashina qaytib olaman. Mana mashinadan chiqamiz. Hop, chiqdik. Chiqaga tegib ketmasa bo'ldi u. Iya, chiqmayapti-ku. Bo'ldi. Mashina tiqilib qoldi-ku. O, chiqardik ana. Endi maktabga borishimiz kerak. Sumkani taqib olamiz. Mana ko'rib turganingizdek, mana mashinam bolalar, o'rtoqlar. Ko'ryapsizlar, dahshat bir kishilik mashinada bu. Maktabga boramiz. Maktabimiz u uzoqda lekin. E'tibor uchun videoni yoqaman. Mana bolalar yetib kelardik. Nima to'xta? Yo'q, to'xtatdi militsiya. Assalomu alaykum o'rtoq boshliq. Hey, sen pravang bormi seni? O'rtoq boshliq, hozir qarab ko'raman. Yo'q, bolalar, meni pravam yo'q, endi nima qilamiz? Bitta ish bor, qochib ketamiz. To'xta! Bu yer ham yopiq ekan. To'xta, qo'limga hali to'xta. Yamaraga bolalar deb borku. Boradan o'tib ketamiz sekin. Bu postku, voy, militsiyalar qurshovi. Qoch. Bola, maktabga ham yetib keldi bola. Mashinani bekitib qo'ymasak bo'lmaydi. Assalomu alaykum, politsiyalar. Bolalar, mana shu yerga olib kirib qo'yamiz. Ular bilmaydi-ku, ular sherga edi. Tegmagan, ana tegmayapti hech qayerga. Hech qayerga tegmagan. Maktabga kirishimiz kerak bolalar. Hozir kiramiz. Mana maktabga ham kirib oldik. Ya, jiddiyalar nima bo'ldi? Yo'q, Peter, bizning maktab yopilar ekan. Nima? Nimaga? Nima sababdan bolalar? Hamma joyni ko'rib chiqing, mebellar, hamma narsa bo'shatilibdi. Yo'q, qani men ham ko'raychi, o'tib turlaringchi. Qani? Yo'q, bolalar rostdan ekan. Informatika xonasi, kimyo xonasi. Yo'q, rostdan. Bolalar mana yerda maska. Va qolmabdi-ku hech nima, qani? Bolalar yo'q. Вообще bu. Qani? Mana xonalar bo'shatilib tashlabdi. Yo'q, bolalar. Bolalar, maktabimiz bo'shaydi. Endi nima qilamiz? Biror narsa o'ylab topamiz hozir. Ya, sindiryaptim-ku. Xullas, bolalar, endi nima ham qilardik? O'qishim nima bo'ladi endi, o'qishim. Qani jiddilar. Ana ekan. Endi nima qilmoqchisan sen? Men bu shahardan ketmoqchiman, bolalar. Xayr. Negani u qiyshayib oldi? Sendan xafa. Nega? Voy, nima xafasan? Menga qarachi, menga qara, menga qara. Zo'r yubordim. Nima aylam jahlinga tushmishsizlar sizlar? Xullas, hammaga xayr. Men ketdim. Maktabingga ham tupurdim, o'zingga ham tupurdim, bolalar. Короче, biz tez uyga borib, hamma narsani olib ketamiz, bolalar. Yo'q, ketamiz. Mana shu yo'ldan kelgan edik. Bu yoqdan kelgan edikmi? Da, mana shu yoqdan. Yo'q, ana. Yo, brat turib ketaydi, ozgina qo'l ko'rmaydi. Qani uyga qaytamiz, hamma narsani olib bu yerdan surgunni qo'llaymiz. Mana domimiz. Voy bolalar, короче, ko'rdinglar nima bo'lganini maktabda, maktab endi yo'q. Mana bu quti hali ham ketmabdi-ku. Yo'q, men hozir ketayotganimda ochib ko'raman. Xavfli narsa bo'lishi mumkin. Da. Sumkamni qaranglar, bolalar. Sumka просто wow, короче, wow. Qani chetda shuni ko'rib olaylik. 1 2 3, mana shu 3-etaj. Mana uyimga ham eson-omon yetib oldim. Xullas, hamma narsamni yig'ishtiraman, bu yerdan ketaman, bolalar. Men Spider-Manman axir. Menga hech nima qilisha olmaydi bular. Kitoblarimni olmasdan kitobni nima qilaman? Xullas, xayr. Bu yerlar ham bir buzilib ketadi. Bu yerlar baribir buzilib ketadi-da. Xullas, bularni kiyib olamiz. Negaki hozir ko'chaga chiqsak, kimdir turgan bo'lsa, olmani yo olmani ham olib qo'yamiz. Non qayerga? Suv chanqab bo'lsak, sabzini olib qo'yamiz. Telefonni tepaga olib qo'yamiz, sinib qolmasligi uchun bolalar. Xullas, buni ham kiyib olsak bo'ladi. Sumkani yechib qo'yamiz. Sumkani yechib qo'yamiz. Yechdik. Va to'qamiz. Sumkani tepaga, suvni ham tepaga olamiz. Ketdik ana. Man Spider-Manman. Bolalar, xullas, hamma joy baribir buziladi. Negaki zombilar bostirib kelayotgan ekan. Men bu yerdan ketishim kerak. Da. Xo'sh, pastda nima kutyapti meni? Bolalar, mana shuni sovg'a qilgan edi doktor, короче. Xullas, mana buni ochib ko'ramiz. Starting. Yo'q, nima bu? Bolalar, nima bu bular? Nima bular? Yo'q. Ke. To'xta. Sen qo'l yo'qlarimiz deganmidik? Qo'limga tushlaring. Yo'q, men seni hali qo'llaringga tushganim yo'q. Qani kel. Yo'q, zaryad ham 15 qoldi. Yo'q. Bolalar, videomiz shodda tugaydi. Nega? Men o'laman-ku axir. Yo'q.